Alo. Ina? Ha, yaxshi, men yaxshi, o'ziz yaxshimisiz? Anov radarlar kelibdi ekan uyga, issiq suvdan, yog' suvdan deb kelyapti pulga. Ular kim to'laydi endi? So'rang, to'lashsin. Ha. Ha, ular oldin ham kelganmi? Ha, endi men o'zim to'layman-da uni. Ha, keyin ana mashinani ham kreditga oldik-ku, uni kim to'laydi? Otam ho'kizlar sotib beraman dedi-ku. Ha, sotishsin, berishsin pulni. Ha, men endi ajralib chiqqanim uchun o'zim hayotim, ha, o'zim erkakman-ku, to'g'rimi? Ha. Qarang, men shu kun hazillashdim, chiqib ketaman deb qaytib borsam bo'ladimi? Akamnimi, ukam ketib ketsak bo'ladimi? Hazillashsa o'tmayman endi. O'ziga o'zi xillas. Ana endi o'zi to'lang. Endi qaytarib olmaysizlarmi meni? Aha. Ya men hazillashib ko'ruvimda nima deykansiz deb. Endi hammangizni o'zim to'lab, o'zim yashayman men endi. Aha. Mayli, ina. Xo'p. Общем, yaqin o'zimiz to'laykanmiz endi. O'zizga o'zingiz qildingiz-da. Tuppa tuzuk o'tiruvdik yashab.